Qaranglar, mana bu puli, mana oddiy pul. Shu pul haqida bitta zo'r voqea aytib beraman. Xo'p, bir do'stim aytgan edi, o'sha yoshligida maktabda o'qib yurgan paytlarimizda dadasidan pul so'rasa, pul berishdan oldin doim bitta burchagini yitib olar ekan. Bitta burchagini yitib turib, keyin pul berar ekan. Doim shunaqa qilar ekan. Dadasi pul beryapti, shunaqa qilar ekan. Keyin bir kun so'rabdi, "Nimaga dada pulni burchagini yitib berasiz doim menga berishdan oldin?" Desa, aytibdiki, endi u paytda kameralar yo'q, boshqa narsa yo'q. Sen magazindan narsa olsang, narsani olib bo'lganingdan keyin pulni berasan-ku, pulni berib narsa olganingdan keyin mabodo magazinchini pul olgani esidan chiqib qolib, sendan yana pul so'rasa, pul bermaysanmi desa, qarang kassani burchaga yittiq pul meniki. Men berganman sizga deb, hali isbotlaysan deb, shunaqa qilib, shuning uchun burchini yitib berar ekan. Endi nima deydi buni? Ibratli voqea deydimi, life hack deydimi hozirgi kunga va shunaqa. Bir do'stim aytib bergan edi. Balki o'zi ham ko'rib turgandir bu videoni. Shunaqa gaplar, voqea shu.